2 ay davomida shu kanallari bor ekan, shu tayyorlaydigan testlarda misollar berar ekan, testlar berar ekan, qiynalayotgan masalalaringizga, qiynalayotgan savollaringizga yechimlar topishga yordam berardi. Juda ham men ko'p narsani o'rgandim. Aytmoqchimanki, qo'rqish kerak emas ekan odam. Mana o'zim masalan qo'rqqanman. Hali bilimim yetmaydi, hali tajribam kam deb o'ylagandim, lekin odam harakat qilish kerak ekan, bir joyda qotib qolish kerak emas ekan. İnternet tarmoqlardan, kitoblar, metodika kitoblar, sinf kitoblari, fanimga tegishli bo'lgan barcha o'quv adabiyotlari ko'rib chiqdim. Attestatsiyaga hujjat topshirish shunaqa oson qilingan hozir. Mana o'tirib, o'zingiz kompyuteringizdan shunaqa topshirsangiz bo'lar ekan. Juda ham qulay. Hamma juda ham yaxshi tayyorgarlik ko'rilgan. Attestatsiya jarayonlariga tekshirishlar, hech qanaqa shpargalkalar, yordamchi narsalardan foydalanishga ruxsat yo'q. Juda ham haqqoniy tarzda olib borilmoqda. Nazoratchilar muomalalari yaxshi. Hurmat etyapti hammamiz. So'ragan joyimizda kelib yordam beryapti. Savollarni darajasini juda ham murakkab bo'ladi deb o'ylagan edim, lekin bizni bilimimizdan kelib chiqqan holda mana ikkinchi toifaga topshirayotgan o'qituvchilarimiz birinchi marta topshirayotgani uchun hayajon kuchli bo'lgani uchun savollar darajasi o'rtacha. Bilimimizga yetadigan darajada savollar qo'yilgan. O'ylab, fikrlab bajarsa bo'ladi, yaxshi tuzilgan testlar. O'tgan yillarga qaraganda mana bundan misol uchun 10 yil, 15 yil oldingi testlarga qaraganda saviyasi baland testlar. Fikrlash kerak faqat. Bilimga tayanib emas, mantiqiy fikrlar bilan natijalar topiladi. Men o'ylashimcha, mana shuncha O'zbekiston Respublikasida oliy ma'lumotli o'qituvchimiz. Biz 4 yil institutda o'qiganmiz. Lekin shu mehnatimiz bilan bir qora yo'llar orqali toifalarga yoki bir narsalarga erishish men uchun juda ham noto'g'ri yo'l. Hamma o'zini mehnati bilan, hamma o'zini peshona teri bilan olgani bir boshqacha. Yo'q, men masalan mash qadamgacha kelgan bo'lsam 20 yil bo'ladi. Hech qachon narsa haqida o'ylamaganman. O'zimning bilimimga ishonib shu darajaga yetishdim. Boshlang'ich serqirradi, unga o'sha metodikalar, ona tili o'qitish metodikasi, matematika o'qitish metodikasi, tabiiy fanlar, hozir yangi dasturlar, kitoblar chiqdi, o'shalarni o'rganish kerak. Ona tili o'qish savodxonligi kitoblardan tushyapti, yangi chiqqan adabiyotlardan. Fanimizga tegishli bo'lgan barcha ilmlarga ega bo'lish kerak. Matematika asosan, matematikada o'sha mantiqiy fikrlashi yuqori bo'lgan bo'lish kerak o'qituvchini. Hozirki misol uchun darsliklarda ham shu narsani nazarda tutyapti-da. Ona tili o'qish savodxonligida ham o'sha fikrlashni o'rgatyapti-da hamma. Har birta o'qituvchi o'ziga ishongan holda toifalarni topshirish uchun harakat qilish kerak. Qo'rqmasdan hujjat topshirish kerak. Mana masalan, men qo'rqib topshirmagan edim-da. Lekin mana topshirdim, tayyorlandim. Mehnatimni samarasini ko'rdim. Hamma o'qituvchilarga aytargan bo'lardim, qo'rqmang, qo'rqmasdan o'ziga ishonch bilan bemalol attestatsiyaga tayyorlanib kirishingiz mumkin. Butun O'zbekiston o'qituvchilariga mana shu test sinovlarida omad tilayman.